Assalomu alaykum, yashil olam kuzatuvchilari. Mana bizda turli xil gullarda piyozlari sotuvi boshlandi. Faqatgina bularda Telegram kanalimizda rangi va holatini ko'rib zakaz berishingiz mumkin. Lolalarda 20 xildan ortiq turi, buketli lolalar, bitta gul ochganda 5-6 ta ochadigan, qizil, yashil, qora, mahruviy, atlas lolalar, varaq-varaq mahruviy sortlari sotuvi boshlangandi. Faqat ba'zi sortlari tugab qoldi. Gyatsinitlar ham bor, hammasi Golland lolalari, mesni emas. Keyin kilogrammli lolalarimiz ham bor. Hammasi zakaz asosida olib kelib berilyapti. Kirib bemalol Telegramdan narxlari, rangi, holati yoqsa, ma'qul kelsa zakaz berishingiz mumkin. Lolalarimiz holatiga qarab 14 ming, ranglariga, sortlariga qarab 14 mingdan 18 mingdan 17 mingdan bo'lyapti. Gatsiniklar ham shunaqa 17 mingdan. Mana 5 xil svetli bordi. Hozir fiolet qizilga qizg'ishi, o'sha qizilga tortgan tugab qoldi. Hozir havo rang, oq, sariq pushtisi sotuvda bor, bular ham tez tugab ketadi. Liliya piyozlari yaqinda, piyonlarimiz xudo xohlasa sotuvga chiqadi. Kelish ehtimol bor. Mana bu birinchi partiya zakazlarimiz, уже xudo xohlasa dushanba kuni chiqarib yuboramiz. Barcha joylarga bemalol zakaz berishingiz mumkin. Faqatgina Telegramga ulanvasalaring. Telefon nomerimiz 91 666 82. Shunda Telegram bor, yozsalaring men kanalingizni tashlab beraman, bemalol qo'shilib olishingiz mumkin. Opisaniyada ham zakrepit chiqib qo'yaman, bemalol kirib link orqali qo'shilsalaring bo'laveradi. Shu joyda tuvay gullari, xona gullari hamda sezonniy, har bitta sezonda o'zini gullaridan yetkazib beramiz inshaalloh. Manzil Farg'ona viloyati Marg'ilon shahar, barcha joyga pochta xizmatlari bor. Lolalarni hozir ekib qo'ysalaring, yomg'ir qor suvlarida yaxshilab sug'orilib, bahorga chiroyli bo'lib ochiladi ham, lolalar yana ham katta bo'lib retkalar beradi ungacha. Shuning uchun hozir ekib olsalaring ayni vaqti. Fevraldan ham eksalaring bo'ladi yoki hali lolani olib qo'yib, keyin eksalaring ham bemalol bo'ladi. Gatsinitlarni tuvakka eksalaring, bular gul ochganda guli ham juda chiroyli bo'ladi. Hidi ham rosa shirin bo'ladi, o'zi ham rosa chiroyli bo'ladi. Mana piyozlari, buni bu yerda fioletvi, pushti, havoranglar shunaqa svetda bo'ladi. Oqi, sarig'i, oq piyozi oq bo'ladi. Katta katta mana gollandskiy. Bu yerda mana har xil lola piyozlari bor. 12-13 razmer, 13-14 razmerda, har xil razmerlarda. Bular уже tugadi. Shuning uchun Telegramga bemalol kirib, qiziqqanlar lishkaga ulanib olishingiz mumkin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yana bir bor qaytarib o'taman. 91 666 89 82 telefon nomerlarimiz.